demak birinchi mavzuymizni davom ettiramiz Hozir ko'rib chiqadigan tushunchamiz sanoq sistemasi tushunchasi sanoq sistemasi demak mexanikada yoki umuman fizikada jismning vaziyatini ya'ni qayerda ekanligini qachon o'sha yerda bo'lganligini to'la izohlash uchun zarur demak sanoq sistemasi quyidagi narsalardan tashkil topgan bo'ladi ya'ni sanoq jismi unga bog'langan koordinatalar sistemasi va vaqtni o'lchovchi asbob mana shu uchta narsadan tashkil topgan bo'ladi sanoq sistemasi ularning birortasi yo'q bo'lsa demak bizning sanoq sistemamiz to'liq bo'lmay qoladi va bu sanoq sistemasi deb atalmaydi e, misol uchun mana də bu yerda daraxt bu sanoq jismi ya'ni shu e, nuqtadan boshlab koordinata boshlangan demak daraxtdan boshlangan koordinatamiz mana bu x y va z kordinatalar sistemasi bu daraxtga bog'langan kordinatalar sistemasi bo'ladi endi vaqtni hisoblovchi asbobimiz soat ya'ni qancha vaqt o'tganligini mana shu soatga qarab biz bilib olamiz demak biz mana shu uchta narsaga ega bo'ladigan bo'lsak bizda sanoq sistemasi hosil bo'lgan bo'ladi bu sanoq sistemasi yordamida biz jism qachon qayerda bo'lganligini e, bilib olamiz demak asosiy vazifasi jismning qachon qayerda bo'lganligini ko'rsatish endi ikkinchi tushunchamiz e, bu mexanik harakat tushunchasi demak mexanik harakat deb jism e, vaziyatining boshqa jismlarga nisbatan o'zgarishiga aytiladi demak agar jism o'z e, vaziyatini boshqa bir jismga nisbatan o'zgartirsa misol uchun mana bu yerda daraxt turibdi daraxtning yonida odam turgan edi endi qanchadir vaqtdan keyin bu odam yurdida e, mana bu nuqtaga qarab keldi mana bu nuqtaga qarab keldi odamimiz demak uning vaziyati o'zgardi dastlab bu yerda edi keyin mana bu birinchi holatimiz mana bu ikkinchi holatimiz bu Demak, bu yerdan bu yerga qarab o'tdi demak odamning vaziyati o'zgardi demak odam mexanik harakat qildi endi bu harakatni kim qilganligi ahamiyatsiz ya'ni odam qiladimi moshina qiladimi yoki bo'lmasam qanaqadir jism qiladimi bu ahamiyatsiz muhimi uning vaziyati boshqa bir jismga nisbatan ya'ni mana bu odamning vaziyati boshqa bir jismga nisbatan o'zgarsa bo'ldi o'sha şey harakat mexanik harakat deyiladi demak bugunga shu e'tiborlaringiz uchun rahmat